Kechki ishlarimiz davom etadi, hurmatli obunachilar. Идеальный qilib mashinalarni чётко qilib chiqarib beramiz. Ko'rib turganinglardek, серьезный mashina olib qo'yganmiz. BYD Han mashinasi. Yon old ikkita eshiklarni тонировка xizmatiga olib qo'yganmiz, akalarim. Mashinani turuvini ko'rishinglar mumkin. Такой серьезный mashina и egalari ham juda ham injiq. Xullas, akalar, bizaga klient xarakterini qizig'i yo'q, akalar. Xullas, любой mashinaga идеальный xizmat ko'rsatamiz. Shu uchun klientdan hech qanaqa bir qo'rqish degan his, hayajon degan narsa yo'q. Ishimizga javob, akalar. Bu yoqda olib qo'ygan Cobalt mashinamizni orqa полусфера тонировка xizmati yakunlandi. Oldi полусфера солнцезащитный xizmati yakunlandi. Salon qismiga ataka qilamiz, akalar. Salon qismi такой идеальный qilib laminatsiya ochganda ko'rinadi. Mana bunday urilmaydi laminatsiya. Полный tepagacha четкий. И har bitta detalga от души mehr berganmiz, akalarim, ichkarilariga qayriltirib. Xullas, akalarim, nima deymiz, jigar? Mehr ko'zda, dilxiralik bo'lmasin. Hayt.